Hayırlı akşam olsun yaşlar. Ben Nilüfer Yusuf Aman. Bugünkü mavzuyumuz aliment ayın astıda kandı fikirlerini beradı degen mavzu boyunca. Aliment bu numaligini barçamız çünemiz. Bolalikten ham eşitkenimiz hatta karındaş uruklarımızda kimdir acresse yok ki kanakadır holatlar bo'lsa ham e'tibor qilganmiz. Balkim boshimizdan ham o'tgan holatlar ham bo'lishi mumkin. Albatta sizda savol tug'ilishi mumkin, buning ruhiyatga ta'siri bormi? Albatta. Har bir ishimiz, har bir boshlagan qadamimizni barcha-barchasi ruhiyatimizga ta'sir qiladi. Biz neki mavzularda gapirmasak ham yoki gapirsak ham, bilingki, bu kimningdir ruhiyatida bo'layotgan voqealik va uning hozirgi kunda bo'layotgan muammolari yoki nimanidir anglamasligini bildirish uchun mavzular tayyorlaymiz. Diqqat qilamiz. Agar qiziq bo'lsa, bu audioni oxirigacha eshitib ko'ring. Xulosa o'zingizda bo'lsin va hamma o'z fikrida qolishi kerak. Biz bu yerda fikrimizni bildirmoqchi emasmiz. Faqatgina aliment o'zi bu nima va ong osti fikrda uning asl maqsadi nimaligi haqida suhbat quramiz va bu shunchaki fikr xolos. Aliment so'zi bu qaramlik, xizmat ko'rsatish. Ya'ni bu asl kelib chiqishiga sabab 12-chi ba'zi bir manbalarda 12-chi asrlarda fransuzlar tomonidan paydo bo'lgan deyishgan va bu so'z rus tilida yoki nemis tilidan ham to'g'ri-to'g'ri lotin tiliga ham kelganda oziq-ovqat, parvarish, qaramlik belgilarini, so'zlarini ma'nosini beradi. Rus tilida aliment so'zi 19-chi asrning birinchi yarmidan beri ma'lum bo'lgan. Qonuniy majburiyati tufayli mashhur shaxslarning yashashi uchun mablag'ini yetkazib berish ma'nosi bilan ta'kidlashadi. Keyinchalik 19-chi asrning ikkinchi yarmidan boshlab ta'mirlash vositalari ma'nosida ham qo'llangan. Bu so'z lotincha alimentum qaramlik tarkib, ya'ni hamda 12-chi va 13-chi asrdan kelib chiqqan bo'lib, juda qadimdan uning ma'nosi va boshqa tillarda, misol uchun Ukraina, Chexiya va hamda xos va boshqa davlatlarda aliment ma'nosi yoki alimentlar bo'lib ataladi. Keling, alimentni morfologik tahlilini ko'rib chiqamiz. Aliment bu nutq qismida ism yoki biron bir belgini bildiradi. Ya'ni grammatikada gap qismi ot, animatsiya jonsiz raqam, ko'plik, hol, nominativ kelishik, boshqa belgilarni ham bildiradi. Jins belgisini ham bildiradi. Endi buni bo'lib chiqamiz aliment so'zini. Ali. Ali so'zi barcha bir tillarda ayniqsa bizga yaqin, dinimizga yaqin bo'lgan so'zlarda alini o'zi eng yuksak, eng ulug', oliy, yuqori, martabali degan ma'noni anglatadi. Endi ment so'zi. Ment so'zi hatto uning sinonimlari huquq targ'ibot xodimi, yuzboshi, huquqni muhofaza qilish organ xodimlari, politsiyachi, huquqni muhofaza qilish organ xodimlari va undan tashqari uning o'zini boshqa bir so'zlarda ko'rishingiz ham mumkin. Ko'proq belgilari juda ham bir-biriga o'xshash va bu so'z tarkibida ong ostiga kirib va qo'llanma bo'lib kelmoqda. Demak, aliment so'zini ma'nosi axlat, ya'ni vot hatto rus tilida ham so'zlasak, bularning sinonim ma'nosi sinonim so'zlarida axlat yoki boshqaruvchi, yuzboshi hamda masalan eshitgansizlar ment degan so'zni. Bu politsiya xodimlariga militsioner so'zi ment so'ziga qisqartirilgan. Radar ment va menturik har xil so'zlar bor. Glavment va yana sizga tushunarliroq bo'lishi uchun
Bu sözlerde mesela men sözleri sözün ahırda geliş sözler. İzah mesela Özbek dilinde bolsa kommentari, kommentari. Yoki undan tashqari parlament hammasini gapirolmaymiz çünkü bu yerde biz hozir aniqlaganlarimiz 130 tadan oshiq sözler var. Men sözü bilan. Qarang qanchalik quloqda o'rganish bo'lgan va barcha sözlerning men sözü bazı bir sözlerning boshida yoki oxirida keladi va u juda ham ko'p sözlerde ishlatiladi. Shunday qilib aliment sözünü bir-biriga birlashtirsak. Ali eng yüksek, eng ulug', oli yuqori, martabali huquq targ'ibot xodimi, yuzboshi, huquqni muhofaza qilish organ xodimlari hamda atrofni tozalash yoki axlat yoki qo'riqchi degan ma'noni ham berar ekan. Mana hozir biz aliment sözünü ma'nosini bildirdik. Va albatta barcha qolgan sözlerini bu sözge yakın bo'lgan sözlerini juda ham oxirigacha gapirishni hojati yo'q deb o'ylaymiz. Filologlarning o'z versiyasi bor. Bir vaqtlar men sözünü rus o'g'rilari polshaliklar hamkasblardan qarzga olishgan degan ta'kidlar ham bor tarix bo'yicha. Bu 20-asrning boshlarida sodir bo'lgan. Polshada ment politsiyachi, nazoratchi va salbiy ma'noga ega bo'lgan. Sekin-asta bu so'z izohli lug'atlarga kiritilib, bir asrdan ko'proq vaqt o'tib, bu ushbu so'z juda ham ko'p so'zlarda ishlatiladi. Ment so'zi. Fanlar doktori Gulchehra Bikova nutuq harakatlarining tejamkorlik qonuni söz sözləşi unutqiga kiritiladi. Va bu men sözünün özü juda ham uzun va ancha muncha işlərini, qonunlarını kiritishdə sözlərinin qısqartılışiga yordam beradi va xuddi esda qolishga tayyorgarlik ko'rgandek o'zgarib ketaveradi deyilgan. Undan keyin endi aliment haqida gapirdikmi? Albatta ajralish sözünü ham tarjimasi haqida gapirishimiz kerak. Ajralish sözünü bilasizlar, ajni bo'lib olamiz. Aj sözü bitta yoki zarracha ma'nosini bildiradi. Foydalanish ma'noni kuchaytiruvchi sifatida hatto u qichqirdi, ittifoq shunday qilib mana shu ma'nolarni bildiradi. Semantik xususiyati bilan agar tahrirlasak, aj sözünü o'chish hatto u men bilan o'sha hafta uchrashdi yoki allaqachon uning u tishlarini g'ijirlatib qo'ydi. Mayli, sen deydi u. Ya'ni bu yerda aj so'zining ma'nosi va bu yerda 1870-yilda Leskov tomonidan yozilgan kitobdan olingan. Tushunarli bo'lish uchun. Sinonimlarni tahrirlashda asl ma'nosi ajni ma'nosi oddiy bo'lib, muhim, ya'ni butun hamda allaqachon ittifoq o'zgarmas ma'nosini bildiradi. Mana aj so'zining ma'nosi o'zgarmas, allaqachon. Endi ra qo'shimchasi. Ra qo'shimchasi qadimgi Misr quyosh xudosi va bu yerda turli nomlar, hatto ra sanskritcha olov degan so'z ham so'zni ham belgisini beradi. Ra so'zi Tibetda yashagan 6 xalqni biridir degan ma'noni ham bildiradi. Hatto ra so'zi Yupiterning yo'ldoshidagi faol vulqon deb ham atalgan. Endi Yupiterni bilasiz. Yupiter planetasi haqida biz mavzular qoldirganmiz. Yupiter planetasi bu boshqaruvchilikka kiradi. Biz hozir bu yerda ajralish so'zini bo'laklarga bo'lib tarjimasini bilmoqchimiz. Ong ostimizdagi fikrlar va biz nima demoqchiligini aniqlash uchun. Endi lish so'zining ma'nosi. Lish so'zining ma'nosi bu cheklovchi, chegaralash ma'nosini bildiradi. Bu yerda biron bir narsadan chegaralash yoki faqat so'zi yoki jami so'zi yoki agar so'ziga javob bo'ladi. Shunday qilib, ajralish so'zini qo'shsak, ajralish so'zini qo'shsak bitta
boshidan ajralish so'zining ma'nosi bitta zarracha ittifoq ra qo'shimchasi bo'lsa bu boshqaruvchilik lish qo'shimchasi ajratuv ya'ni bu yerda ajralishning o'zi juda katta mohiyatga egaligi bemalol bilib olsangiz bo'ladi. Mana aliment va ajralish haqida gapirib o'tdik. Endi albatta aliment bu o'z qaramog'idagi boqimdagi odamlarga shaxsning boshqa shaxsga majburan yoki ixtiyoriy ravishda to'laydigan nafaqasi hisoblanadi. Aliment to'lash majburiyatlari asosan nikoh, qarindoshlik, ota-ona farzandlik va bolalarni tarbiyaga olish natijasida kelib chiqqan bo'ladi. Ota-onalar hamda bolalarning aliment borasidagi huquq va majburiyatlari O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksining 1998-yil 30-aprelda va boshqa qonun hujjatlarida qayta ko'rilgan bo'lib, ularga binoan ota-ona voyaga yetmagan bolalarga ta'minot berishi shart. Mazkur majburiyatlarni ixtiyoriy ravishda bajarmagan ota-onadan sudni hal qiluv qarori kutishi mumkin. Voyaga yetmagan bolalarda aliment to'lash nafaqasida ota-onalar o'rtasida kelishuv bo'lmaganda yoki aliment ixtiyoriy ravishda to'lanmaganda va ota-onadan birortasi ham aliment undirish to'g'risidagi sudga da'vo bilan murojaat qilmagan hollarda vasiylik va homiylik organlari voyaga yetmagan bolaning ta'minoti uchun ota yoki onadan qonunda belgilangan miqdorda aliment undirish to'g'risida ham da'vo qo'zg'atishga haqlidir agar istasa. Albatta bu yerda hamma qonunni yoki bu narsalarni gapirishning hojati yo'q. Avvalambor hech kimning ishi tushmasin bu holatga. Lekin baribir muntazam ravishda bu haqida ham gapirishimiz kerak. O'z ya'ni aliment ong ostida qanday fikrlaydi degan ma'noni bildirishimiz uchun bu ma'lumot ham kerak. Aliment to'lashdan bo'yin tovlaganligi uchun jinoiy javobgarlik O'zbekiston Respublikasining JK 122 va 123 moddalarida ko'rsatilgan bo'lib, moddiy yordamga muhtoj bo'lgan, voyaga yetmagan yoki mehnatga layoqatsiz shaxsiy moddiy ta'minlashdan bo'yin tovlash, ya'ni sudni hal qiluv qarorida binoan undirilishi lozim bo'lgan mablag'ning jami 3 oydan ortiq muddat mobaynida to'lamaganligi ko'rib chiqilsa, o'sha shaxsga 50 baravarigacha miqdorda jarima yoki 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoxud 6 oygacha qamoq bilan jazolanadi. Voyaga yetgan shaxslarning mehnatga layoqatsiz va moddiy yordamga muhtoj bo'lgan ota-onani yoki ular o'rnini bosuvchi shaxslarning moddiy ta'minlashdan shunday bo'yin tovlashi ham yuqoridagicha jazolanadi. Bu undan tashqari prezidentning sud hujjatlari va boshqa organlari hujjatlarining ijro etish tizimini yanada takomillashtirsa, chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan 2021-yil 1-martdan aliment undirish tartibi o'zgartirildi. Mazkur farmon bilan 1-martdan boshlab ijro hujjatlari bo'yicha aliment majburiyatlarini bajarish qarzdorlar tomonidan aliment majburiyatlarini ijro etish va nazorat qilishning yagona axborot tizimi hisoblanadi. Aliment majburiyatlarini ijro etish va nazorat qilishning yagona axborot tizimi aliment majburiyatlari bo'yicha alohida bank hisob varag'i bilan ham birlashtirilganligi haqida belgi bor. Xo'sh, endi buni gapirib o'tdik. O'zimizdagi O'zbekistondagi qonun bo'yicha aliment haqida albatta o'tmishga nazar solmasak bo'lmaydi. Endi o'tmishga nazar solsak, 1917-yil dekabrda qabul qilingan birinchi farmonlardan biri nikoh va fuqarolik nikohini bekor qilish to'g'risidagi dekretlar boshlangan. Bir yil o'tgach Markaziy ijroiya qo'mitasi RSFSRning fuqarolik holati, nikoh, oila va vasiylik to'g'risidagi qonun hujjatlari to'g'risidagi qonunlar kodeksini inson huquqlari va gender tengligiga asoslangan holda tasdiqladi. Shunga qaramay, unda nikohni ro'yxatga olish, aliment to'lash kabi tushunchalar shuningdek mamlakatda sotsializm qurilayotgan o'tish davriga zarur bo'lgan boshqa shartli ravishda eskirgan qoidalar saqlanib qoldi. Ushbu hujjat fuqarolik nikohi institutini cherkovnikiga yoki boshqa bir muqobli ravishda joriy qilindi. Ajralish tartibi osonlashtirildi va ayolni ozod qilish uchun noqonuniy bolalar tushunchasidan voz kechishdi. Mehnatli bolalarni parvarishlash jamoat oshxonalarida, bolalar bog'chalarida, bolalar ya'ni bolalarni muassasalar tomonidan
ta'minlash ni ham rasmiy nikoh o'z-o'zidan yo'q qilib yuborishi haqida ham ta'kidlashgan. Tarixchi Larin Kaminski Markaziy Yevropa tarixi jurnalida chop etilgan maqolasida jamiyat bu utopiyani haqiqatga aylantirib yuborishi mumkin deya bu qonunga, ya'ni bu holatga u o'z qarama, ya'ni qarshiligini bildirgan. Undan tashqari fuqarolik pozitsiyalari ham bo'lgan. 1940-yil iyun oyida Rabotnitsa Sovet jurnalida huquqiy maslahat aliment maqolasi chop etiladi. Uning muallifi SSR Adliya xalq komissarining sud huquq boshqarmasi boshlig'i Mariya Grech, ya'ni Mariya Grech Huha, ya'ni Grechuha, Grechuha. Sovet ayolini otalikni belgilash to'g'risidagi ariza berish huquqi ekanligini tushuntirib va taxminlarini ota haqida ma'lumotni ro'yxatga olish idorasiga taqdim etadi. Shundan so'ng undan aliment to'lashni talab qiladi. Albatta, o'quvchilar ushbu maqolaga o'qib, jurnalistlar va tahririyatdan kelgan maktublar bilan xalq komissariga jo'natiladi. Ba'zilar nashr etilgan, ammo faqat rasmiyatlardan rasmiy pozitsiyaga mos keladigan qilib yozishganligi haqida ham ta'kidlaydi. 1940-yilning noyabrida Rabotnitsa tahririyatda Fedotova ismli ayoldan xat keladi. U o'z xatida oilaviy erkaklar huquqlarini buzayotgan ayollar haqida gapirib berishi haqida ta'kidlaydi. Fedotova o'zini qonun qurboni deb gapiradi. Chunki u bu vaqtda endi bu yog'iga nega ular aliment oladi? Menda ikkita o'g'il bor, a ularda esa menga aliment, ya'ni aliment joriy qilinmagan vaqtda katta qildim. Bu yaxshi emas, ya'ni men qisqartirib gapiraman. Bu yaxshi emas degan ma'noni bildiradi. Albatta, bu xat noyob emas deb hisoblangan va undan tashqari Shuxuchkina, ya'ni Shuxuchkina Sak Yefimova Kolodniy Valar timsolida bizning Sovet mamlakatimizning jamoasi deb tanishtirilgan bir guruh ayollar hukumatdan yer va bolalarimizni uyatsiz va shafqatsiz munosabatda bo'layotgan fuqarolarga e'tibor berishini so'raydi. Ular o'z tajribalarida bir vaziyatni misol qilib keltiradi. Pavlov ismli yigit qoloq va madaniyatsiz ayol bilan, ya'ni Lyubov Kimenkova turmushga chiqadi, o'sha bolaga farzand ko'radi, ammo tez orada Kimenko uni bilan ajrashadi. Chunki uning qiliqlari, Lyubov Kimenkovaning qiliqlari Pavlovga yoqmaydi va temir yo'lchi barabanchiga uylanadi undan tashqari va u bilan 6 oy yashaydi. Ikki farzandni, ya'ni Lyubov, ya'ni temirchidan ajrashgan Lyubov Kimenkova barabanchiga turmushga chiqadi, uylandi deb adashtirmayman. Undan keyin ikkinchi eridan farzand dunyoga keltiradi. Albatta, u juda ham yaxshi foydalandi. Albatta, ikki tarafdan aliment olishni boshladi. An'anaviy qadriyatlarda Shuxuchkina, Sak Yefimov va Kolodnivalar, shuningdek Fedotov aliment ayolni yovuz va ona parazitiga o'xshatishgan. Va albatta qarshilik ham qilishgan, qoralangan, ammo bunga quloq solinmagan. Va shu bilan 1944-yilgi qonun yer va xotinni ajrashishi uchun jiddiy asoslar talab qilingan. Yon tomondagi munosabatlar nikohni buzish uchun yaxshi sabab deb hisoblashmagan. Lekin agar buning natijasida bola tug'ilgan bo'lsa, sudyalar odatda ularni ajralishga ham ruxsat bergan paytlari bo'lgan. Urushdan keyin qonun sag'al o'zgargani, SSRni yosh er-xotinlari ajralishlari to'lqini juda ham ko'payib ketadi. Albatta, ular ham aliment talab qilishi borasida. Ko'pincha frontda yoki evakuatsiya paytida turmush o'rtoqlaridan biri ikkinchisi ro'yxatdan o'tmagan nikohda bo'lsa ham yashashni boshlashadi. Albatta, ularga aliment joriy qilinmaydi. Lekin hozirgi kecha kunduzda hatto siz nikohda bo'lmasangiz ham turli qonunlar bor, yo'lini bilgan odam biladi, hatto aliment olayotganlar ham bor. Bu xatlar Adliya xalq komissariga o'rganilib, ularga qo'yilgan savollarga jiddiy yondashilib, natijada 1944-yil 8-iyulda qabul qilinadi. Va o'sha payt qabul qilinganda nikohi bo'lmagan aliment undira olmaydi degan qonunni joriy qilishadi.
Endi undan tashqari yaqinlashmoqimiz maqsadga. Taniqli olim Ibn Tamiya quyidagi ibratli voqeani hikoya qiladi. Bir kuni ajrashgan ota-ona qozi huzuriga kelib, farzand tarbiyasi bo'yicha qaror so'rashdi. Qozi tanlashni boladan so'radi. Ya'ni bolani o'ziga topshirdi. U otani tanladi. Shunda bolani onasi sudyaga qarab, boladan bunday tanlovni sababini nega so'radingiz dedi. Sudya so'radi. Bola shunday javob bolasidan ham so'radi. Sudya boladan so'radi. Nega bunday javob berding? Otangni nimaga tanlading? Bola, onam meni o'qituvchilarning oldiga borishga majbur qiladi. Ular ba'zan topshiriqni bajarmaganim uchun jazolaydilar. Dadam esa tashqariga chiqishimga ruxsat beradi. Men esa bolalar bilan o'ynayman. Shuning uchun ham otamni tanladim, deydi. Ma'lum bo'lishicha, Islomda alimentning qat'iy miqdori yo'q. Bu o'rtacha otaning imkoniyatlariga va bolalarning ehtiyojlariga bog'liq bo'ladi. Biroq bu munosib yordam bo'lishi kerak, qo'ldan kelguncha. Ya'ni hech bo'lmaganda yashash muhimiga qo'ldan kelguncha yordam berishi kerak. 11 yil, 12 yillik ahmoqlik yillar davomida osilib tursa, albatta donolikka aylanmaydi hech narsa. Ba'zi bir joyda aliment harom, bu islomda ma'lum qoidadir. Buni deb ta'kidlaganlar bo'ldi. Albatta uni ham inkor etuvchilar ham bo'ldi. Kulgimni qistatma, nega endi? Albatta bu narsani foydalanish kerak. Albatta aliment ma'nosida dunyoviy qonunlar va diniy targ'ibotlar yoki diniy ta'limlar bilan o'rtasida ozgina kelishmovchiliklar bo'lib turishi mumkin. Endi alimentni ong osti so'zlari nima bo'ladi? Avvalambor ayol kishi alimentni nega beradi? Alimentga o'zini erini beradigan ayol avvalambor ong ostida undan o'ch olish maqsadida alimentga beradi. Chunki alimentni puli urvog'an bo'lmaydi, bolaning bitta oyoq kiyimiga ham yetmasligi barchaga ma'lum. Nega alimentga beradi? Avvalambor u doim o'zini eslatib turishi uchun va uni ajrashgan sobiq eri o'zini shaxsiy hayotini normalni boshlab keta olmaydi. Bu ayolning qasosi hisoblanadi. Aslida biz o'rtoqlarimizga va tanishlarimizga, hatto o'z qarindoshlarimizda ajrashgan qarindoshlarimizga alimentga bermang. Bu yaxshi emas. Albatta buni balansi bor. Siz o'ylamang, hozircha men alimentga berdim deb. Lekin buning albatta boshqacha qaytimi bo'ladi degan gaplarimizga e'tibor ham qilishmagan. Bu albatta bizning fikrimiz. Kim xohlasa, kim bilan ajrashsa, u uning hayoti xohlagancha 6 ta tug'ib olib, 6 tasini alimentga bersa ham bizga farqi yo'q. Lekin alimentga berishni asl maqsadi o'ch olish bo'ladi. Yo'q, men qiynalib qoldim emas. Nega o'ch olish bo'ladi? Sababi siz agar o'sha erkak, ajrashgan erkak xohlagan payti bolasiga mana qo'liga pul tushdi deylik, alimentga bermagan bo'lsa, etik, kolyaska yoki biron nima olib boradi. Ko'pincha ayollar o'ylaydiki, erim boshqasiga uylansa, mana bolalari buni unutadi deb o'ylaydi. Adashasiz. Erkak kishi o'zini pushti kamarini unutishi qiyin bo'ladi. Albatta, nima uchun ona uni alimentga beradi? Chunki u o'zini bolasiga "Men seni otasiz katta qildim. Otang bir sumpul olib kelmadi" deish uchun. Sababi bola aliment orqali olingan pullarning hisobini bilmaydi. Masalan, 200 ming oladimi oyiga? 150 ming oladimi? Uni farqi yo'q. Sami glavni onasi boqyapti uni. Onasi doim yuziga sovuradi. "Men seni boqdim. Men seni katta qildim." Chunki u otasi agar bolaga otasi narsa olib kelsa, uni bola ko'radi-da, eslab yuradi. Mana bu etikni adam olib keldi. Mana adam bergan etik deydi, bola xursand bo'ladi. Mana bu velikni adam olib keldilar. Adam olib keldilar deb bolani xursand bo'lishini istamaydi onalar. Onalar o'ch olishni xohlaydi. Lekin o'sha aliment puli urib olmasligini hamma yaxshi biladi. Qarang, bu yerda qanchalik zo'r qo'llanma. Alimentga. Masalan, bizda ham qiz farzand bor. Kimning turmushi qanaqa bo'lishi, ajralishi yoki qolishi yaratganning o'zi taqdiri peshonasi bu bor narsa. Ruhiyatga ta'sir qilishi ham shunga dalolat bo'ladi. Oldimizga kelgan mijozlarimizdan 3ta qizi bilan o'zi ajrashib ketgan ayol erini alimentga berdi. Aliment bahosi 600 mingdan oshar oshmas bo'ldi. U erkakning oyligi esa 1 million 800 mingga ham yetmas edi. Ham sezonni ishidi. Lekin shunaqa to'g'riladiki, albatta qonun bo'yicha ayolga berildi. U ayolga bu u o'zini qizlariga oladigan puli, ya'ni aliment puli urvoq emas. Lijbi
o'chasa de erkakdan. Erkakni qiynasa, erkakdan olayotgan pulni qizlari bilmaydi-ku. U qonun orqali chek orqali keladi. A otasi bilan ko'rishtiradi nomiga. Mana shu otang deb. Lekin shuni unutmasinki, alimentga beruvchi ayollar. Xor bo'lasizmi? Ochlikdan o'lib qolasizmi? Yoki bitta yupun kiyimda qolib ketasizmi? Shuni unutmangki, bu bizning fikrimiz, siz o'z fikringizda qoling, lekin inson bo'ling. Avvalambor siz aliment olganingiz bilan u pul sizga ura olmasligini bilasiz. İkinciden aliment olup qanaqa makkorlik bahonasini qarangdi. Bilamiz, balki makkor mastersiz. Sizga atrofdagilaringiz o'rgatgan. Voy, tezroq alimentga ber, uni qiynadim. Ha, albatta beravering aliment. Aliment beravering. Qurbi yetsa, o'lib ketmasa, to'laydi. Agar to'la olmasa qamalib chiqadi. Mayli, zato o'chingizni olasiz. Lekin ajrashayotganda bayrog'ini kim ko'targan? Yaxshi ona ajrashayotganda bayrog'ini siz ko'targansiz. Men ajrashaman, bu yer bilan yasha olmayman. Meni erim hezalak, men ajrashaman. Meni erim meni boqa olmaydi, ajrashaman. Meni erim xiyonat qildi, deb karillab katta gapirib ketdingizmi? Bo'ldi, oxirigacha oling mana shu martlikni. Nega alimentga berasiz? Nega alimentga berasiz? Ham zavodni aliment olasiz, ham bolangizga "men seni boqmayman" deb katta qilib gapirasiz. Endi adasi bir so'm bo'lsa ham beradi deb, baribir aliment orqali beradi deb. Bermasa qamalishi mumkin-ku. Baribir sud ona tarafga yon bosadi. Ota tarafga bosmaydi. Chunki otani tezroq umri qisqa bo'lib, tezroq o'lib ketish kerak-da. Chunki ayollar qancha ko'payaversa, ayollar shu mana bu biznes bo'yicha ham katta muvaffaqiyatlarga yetkazadi. Chunki erkak kishini garderobiga yaxshilab e'tibor qiling, bor yo'g'i 4 ta 5 ta ko'ylagi bor xolos. 2-3 ta yoki uzog'i 2 ta 3 ta. Endi adasining erkaklari bo'lsa 10-15 ta tuflisi bo'lishi mumkin. Lekin ayollarning garderobini ko'rganmisizlar? Izohni o'zingizda qoldiring. Alimentga berishdan maqsad ayolning o'ch olishi bo'ladi. Adasini olib kelgan narsalarni bolasiga ko'rsatmaslik bo'ladi. Va bolasiga doim ta'kidlab, bola o'zini aybdor hissida katta bo'ladi. Albatta onasidan o'ch oladi. Albatta, juda ham ko'p ko'rganmiz. Onasini tashlab ketganlar, onasidan nafratlanganlar, yoza yotganlar, onasi har gal "men seni boqdim". Yo'q, ona, biror marta bo'yningizga oling. "Men o'zim ajrashishni xohladim, erkinlikni xohladim. Shu erkinlikning gapiga kirgim kelmadi. Ko'rgani ko'zim bo'lmadi. Ko'rsam ko'ynim aynidi. O'g'lim, "men ajrashdim. O'shaning uchun meni topganim boriga qanoat qilasan, qizim", deb katta qiling. Katta qiling, shunaqa qilib gapiring, mard bo'ling, inson bo'ling. Baribir 100 ga kirib yoki 200 ga kirib o'lib ketmaysizlar-ku. Baba alimentingiz urvog'am bo'lmaydi. Shuni agar yaxshi gapirib ajrashgan eringiz bilan do'stona, xohlaganda pulingiz bo'lsa, keling bolalaringizga qarang, siz o'sha erkak boshqa oila qurgan taqdirda ham sizga addushi yuraydan narsa olib keladi. Qarg'ab bermaydi-da aliment, qarg'ab bermaydi. Chunki ozgina kech qolsa, 3 oydan ortiq kech qolsa, 15 kun sutkadan hatto 3 oygacha qamalishi mumkin aliment to'lamagan otalar. Bechora otani aybi xatosi xotinini ko'yniga yo'l topa olmadi. A xotinning yutug'ini qaranglar. Ham bolalar u bilan qoldi. Masalan, xotinga aspirin kerak bo'lib qolsa, xotinga o'ziga bosh og'risa dori kerak bo'lsa, bolalar yugurib keladi aptekadan. Ha, otada bola ham yo'q. Lekin ota haligi xotin bilan yotib bola qilib qo'ygani uchun bir umr aliment to'lashi kerak. Это такая жестокость для мужчины. Это такая ужасная вещь. Va ko'p narsalar hayotda ruhiyati sinib qolgan erkaklar. Ruhiyatini ancha-muncha yo'lini topa olmagan erkaklar. Albatta xulosa o'zingizda qolsin, bu diskriminatsiya deb qabul ham qiling. Bu ruhiyatga bog'liq. Bizning oldimizga o'g'lim juda ham bemehr. Nilfarxon, o'g'lim mendan xabar olmaydi degan onalar keladi. Shunday aytamiz. Aliment olganmisiz? Ha, olganmiz. Ha, bo'ldi. Nimani kutdingiz? Siz haqqini olib bo'libsiz-ku. Ham bolani olib qoldingiz, otadan ayirdingiz, ham otadan haq oldingiz. Xohlagan gapingizni gapirdingiz. Lekin ajrashish bayrog'ini kim ko'tardi? Men, dedi o'sha ayol. Unda bemalol dalshi yashashda davom eting. Xulosa o'zingizda bo'lsin. Inson bo'lishga harakat qiling. Tasavvur qiling. Siz alimentga berishga shoshilayotgan eringiz balki o'lib qolishi mumkin. Agar urush davlatida bo'lib qolganingizda biron bir daydi o'qdan o'lib qolgan bo'lishi ham mumkin edi. Yaxshi ham o'liklar aliment to'lasin degan qonun chiqmagan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.